Musofir yurtda turib, yaqinlaringizni xursand qilish uchun ajoyib imkoniyat. Robbim sizni jannat bilan siylasin. Ushbu naborimizda tilorangli Qur'on kitob, misvak, zamzam suvi, mushkambarimiz, pastki qismimizda yumshoqqina jaynamozimiz mavjud. Ushbu ko'rib turgan barcha islomiy sovg'alarimizni O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Murojaat uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Ey iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan chetlaninglar. Chunki gumonlarning ba'zilari gunoh degan oyatni suhbat qilgan edik, inshaalloh davom etkizgan bo'lamiz. Mana shu zon kalimasi, gumon kalimasi Qur'onda ayrim o'rinlarda ishonch ma'nosida ham keladi. Ya'ni gumon degan so'z faqat yomon narsani tushunmaslik kerak. Arab tilida zon degan so'z ishonch degan ma'noda ham kelgan. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Allazina yadhunnuna annahum mulaqu robbihim." Ya'ni o'zlarining parvardigorlariga ro'baro bo'lishlarini biladigan zotlar. Bu yerda ishonch degan ma'nosi ham bor. Mana davom etamiz. Inna ba'dhal zonni ism va la tajassasu. Mana josuslik haqida suhbat qilamiz. Josuslik nima? Josuslik odamlarning orqasidan yomon xabarlarni qidirib yurishlik. Bu tajassus deyiladi arab tilida. Endi tahassus degan so'z bor. Bizi o'zbek tilimizda bu mutaxassislik deb tushuniladi, lekin aslida arabcha so'z bu. Tahassus degani odamlarning ortidan yaxshi xabarni qidirib yurishlik. Tajassus, josuslik. Odamlarning orqasidan yomon xabarni qidirib yurishlik bu harom amal. Endi tahassus bu yaxshi xabarni qidirishlik. Bu gunoh emas. Mana Qur'onda Alloh taolo Yusuf alayhissalomning qissasida Yusuf alayhissalomning otasi Yaqub alayhissalomning tilidan aytadi. Mana Yusuf alayhissalom oldiga akalari bordi. Binyaminni Yusuf alayhissalom hila qilib olib qoldi. Ikkita aka-uka qolib ketdi. Shunda noumid bo'lib qaytib kelgan qolgan o'g'illariga Yaqub alayhissalom aytadiki: "Ya baniyya izhabu fatahassasu min Yusufa min akhihi." Mana tahassusu, fatahassasu deyapti. Ey o'g'illarim, boringlar Yusuf va uning birodarini xabarini qidiringlar. Ya'ni bu yaxshi xabar qidirishlik. Tajassus josuslik, yomon xabar qidirish. Tahassus bu yaxshi xabarni qidirishlik. Josuslik odamlarni poylab yurishlik. Odamlar bildirishni xohlamagan narsalarni qidirib yurishlik va buni tarqatib yurishlik. Josuslik shunday bir odamlarni tabiatiga singib ketganki, yomon xabarlarni qidirib yurishlik uni ishi bo'lib qolgan. Va mana shu xabarlarni bilishligi bilan faxrlanadi. Eshitdinglarmi deydi. Choyxona ekanida eshitdinglarmi deydi. Diqqat qilib turasiz, chunki yangilik bor. Bo'lganda ham eksklyuzivni yangilik bor. Bu shunaqa yangilikki, televizorda gapirilmaydi. Bu shunaqa yangilikki, radioda gapirilmaydi. Faqat shunaqa odamlardan eshitasiz uni. Josuslik. Falonchi deydi, xotinini taloq qilibdi deydi. Mana qilgan ekan, mana bo'pti. U o'sha oilani ishi edi. Bu olib chiqdi ko'chaga. Palonchini xotini tug'mayapti ekan deydi. Ayb kimda ekan deydi. Senga nima? Senga nima? Musibat nimada? Bu odamni xabar olib kelishida emas. Muhimi, ya'ni yomoni shu xabarda xaridor borligida. Shu xabarni xaridori borligida. O'shani eshitganligimiz uchun ya'ni yangisini nima qilaveradi? Olib kelaveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar Anas ibn Malikdan: "Tuba liman shagalahu uyubuhu an uyubin nas." O'zining ayblari odamlarning ayblaridan to'sib turgan kishiga tuba bo'lsin. Ya'ni kishi o'zini aybi bilan ovora bo'lyapti, boshqalarning aybiga qaragani vaqti yo'q. O'zini aybi bilan ovora bo'lib, boshqalar bilan ishi bo'lmayotgan odamga tuba bo'lsin, ya'ni jannat bo'lsin deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'zi qidirsak, o'zimizdan boshqa tarbiyalanadigan odamni keragi yo'q bizga. O'zimiz o'zimiz tarbiya qilib olsak katta gap. O'zimizda boshqa muammo yo'qmiki, birovlarni kavlab, birovlarni orqasidan nima qilamiz? Qidirib yuramiz. Payg'ambarimiz aytganlar: "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Juda ham bir go'zal hadis, ajib hadis, pur hikmat bo'lgan hadis. Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan ishlardan uzoq bo'layotganligi islomini chiroyli ekanligidandir. Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalardan uzoq bo'lishi nima sababdan shunaqa u desa, uni islomi chiroyli.
Demek öz-özdən ikinci xulosa çıxadı. Kişi özüge daxili bo'lmagan narsalar bilan avara bo'layotganligi, birovda aybi, birovda kiyimi, birovda mashinasi, birovda topish tutishi. Demek bu adam bir islomi chiroyli emas ekan. Allah azze ve celle işlerini olisini, yüksegini yaxshi ko'radi, razillarini, paslarini yomon ko'radi. İnna Allaha yuhibbu ma'aliyal umur ve yakrahu safasifaha ve daniyaha. Mana hozirga aytgan mavzuimizdagi hadis Rasululloh aytilar, albatta Alloh taolo ishlarning olisini yaxshi ko'radi, pastlarini, razillarini yomon ko'radi. Birovda aybini poylab yurishlik, birovda orqasidan josuslik qilishlik, bu razil ishmi yoki oliy ishmi? Albatta razil ish bu. Har qanday jamiyatda, har qanday zamonda, har qanday makonda josuslik qilib yuradigan odamni birov yaxshi ko'rmaydi. Ulaq odamlar uchrashib qolsa, darrov shu so'roqqa tutadi. Qancha topasiz? Qancha ishlayapsiz? Nech pul beryapti? Yetyaptimi? Senga kerakmi shu narsani bilish? Bu nimaga o'xshaydi? Bu telefoningizdagi fleshkani bekarchi ma'lumot bilan to'ldirishga o'xshaydi. Bilasizmi, telefoningiz og'ir ishlaydigan bo'lib qoladi. Qatib-qatib qoladi. Qizib ketaveradigan bo'lib qoladi. Nimaga? Endi ochib turib o'chirishni boshlaysiz. Hammasini olgansiz, shalaqlatib olavergansiz, selfie qilavergansiz, to'lib ketgandan keyin endi o'chirasiz. O'zi kerak emas edi o'sha selfiechi. Siz bilan bizga kerak bo'lmagan odamlarda xabarlarda, odamlarda ishlari ham bizni nima qilar ekan, qalbimizni qatirib qo'yar ekan. Mana shu narsa josuslik. Birovni birovni orqasidan kavlab yurishligi oilalarda buzilishiga olib keladi. Er xotin o'rtasidagi munosabatda buzilishiga olib keladi. Sizga nima hadya qildi, men hayitga eringiz deydi. Xotinlar. Mana qani shu nima deydi? Meni erim mana qapadarga qildi. Qarabsizki, bu kelin nima deydi? Senga kerakmi uni nima padarga qilganligini bilish? Shu zo'r savol. Shu savolda akalar, ukalar o'zimizga beraylik. O'sha narsani eshitish menga kerakmi deb so'rang-da. To'xtab tur oshina, to'xtab tur. Shuni eshitish menga kerakmi? Shu gapni ayt, senga kerakmi? Yo'q, kerak emas. Mana shu josuslik o'rtaga fitna soladi, musulmonlarni bo'ladi. Payg'ambarimiz aytganlar, "Valaysa minna man farroqa." Ya'ni odamlarni orasini bo'lgan odam bizdan emas. Bo'lgan bizdan emas. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kişi özü üçün muhim bo'lmagan narsalardan uzoq bo'layotganligi islomini go'zal ekanligidandir. Josuslik odamlarning orqasidan qilayotgan ishlarini, gapirayotgan gapini poylab yurishlik. Ijtani bu kathiro minad zon inna ba'dha zonni ism va la tajassasu. Gumonlarning ko'plaridan ehtiyot bo'linglar, uzoq bo'linglar, chunki gumonlarning ba'zilari gunoh, josuslik qilmanglar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Amirul Mu'minin kunlarida birida bir qazo ishida turdi, qozilik qildi, hukm chiqardi. Uyiga qaytib kelganidan keyin ayoli so'radi. Falonchini bunday hukm chiqaribsiz, aybi nima edi dedi. Uyda o'tirgan xotin. Mahkamada bo'lgan ishni tafsilotini so'rayapti. Shunda xalifa qarab turib, "Sen yomon xotin ekansan. Seni nima ishing bilan?" dedi. Ya'ni bilmasang senga nima edi-yu? Bilsang senga nima? Kerakmi shu narsa senga? Kerak emas. Sen yomon xotin ekansan deb turibdi. Xatarli narsa shuki, bir odamni bir mavzuga aralashtirib qo'yamiz. Vaholanki bu mavzuga hech qanaqa aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q bu mavzuga bu odamni. Yana shu odamni fikrini eshitib ham qo'yamiz va shu ko'rsatgan ko'rsatmasi bilan ish ham qilib qo'yamiz. Mana shu eng yomon narsa. Kishi tili bilan g'ibat qiladi. Oyoq qo'li bilan g'ibat qiladi. Ishoralari bilan g'ibat qiladi. Yana qalbi bilan ham g'ibat qiladi, birodarlar. Endi tilni g'ibati tushunarlik. Ko'zni ishorani g'ibati tushunarlik. Qalbni g'ibatichi. Qalb qanday g'ibat qiladi? Imom G'azzoliy o'zini Qiyosida bir bobni til ofatlari deb nomlaydi va mana shunga mana shu bobida g'ibatga alohida e'tibor beradi. Ana shu g'ibatlarni qatoriga qalb g'ibatini ham qo'shib qo'yadi. Mana ana shu Ihyoul Ulumiddin kitobidagi g'ibat bobidagi bitta qissa. Buni Imom G'azzoliy keltiryapti. Bir ayol bor edi, mayyit ayollarni yuvaradi.
Kunlarda birda bir mayit ayolni yuvayotganida bu yuvuvchi ayolni qo'li yopishib qoldi mayitaga. U qilishdi, bu qilishdi bo'lmadi. Vaqt o'tdi, qo'li bilan jasadi bitta o'tib ketdi hali mayit. Shunda mayit ayolni egalari nima qilishiga hayron bo'lishdi. Ayolni tanasidan kesib turib, bu ayolni qo'lini ajratadimi mayitani? Yoki yuvayotgan ayolni qo'li kesiladimi? Mumkin emas, o'likni kesib bo'lmaydi, sochini olib bo'lmaydi, teyib bo'lmaydi o'likka. Shunda buni xabarini imomi Molik yetkazishdi. İmomi Molik, imomi Dorul Hijra. Ana shu to'rtta mazhab imomlardan biri. İmom Molik buni eshitdi-da, 80 darra uringlar deb hukm chiqarib berdi. Haligi yuvuvchi ayolni. Shu turgan holatida bu yuvuvchi ayolni 80 darra urishdi. 80-inchi darra tushganida qo'li mayitni tanasidan ajrab ketdi. Bu yuvuvchi ayol mayit bo'lib yotgan ayolni zinoda qalbi bilan ayblab qo'ygan edi. Bu zinokor edi deb qo'ydi. Qatida birodar qalbi bilan g'ibat qilgani uchun javobgar bo'ladigan bo'lsa, tili bilan g'ibat qilsa nima bo'ladi? Dalilsiz falonchini o'g'ri desiz, bu yengil so'z bo'lmaydi. Chunki bunga javobgar bo'linadi. Mashinasini yangilab olibdimi? Qani oldi kim pulda? Birdaniga qana bo'larkin. Ayniqsa bu o'rinda mana endi uni keyin aytib olaman. Domlalarni tirishligini tekshiradiganlar. Ehtimol sen bilmaydigan tijoratda bordir bu yerga odammi? Ehtimol biroq bilan tijoratda sherikdir. Ehtimol bir hayvon boqar uyda, ehtimol bir mashina olib sotar. Shoshilmanglar birodarlar. Shoshilmanglar. Chunki biz aytayotgan domlalar sizlarga ham bizga o'xshagan odam. U ham tijorat qilishi mumkin. Uni ham aqli bor, ehtimol sizgidan ko'ra ko'proq aqli bor, ko'proq kitob o'qigani uchun. Inakin 24 soat minbarda o'tirgani yo'q u domlar. Sizlar bir haftada bir soatlar ko'rasizlar domlar, boshqa payt nima ish qilishini o'zi biladi. Shuning uchun qadam pul oldikin deb turib, joslik qilib gapirmasdan qalbimizdan o'tgan narsaga ham gunohkor bo'lib qolamiz. Shuning uchun dalilsiz gapirish emas, hatto dalilsiz gumon qilishlikka javobgar olamiz birodarlar. O'ylab ish qilaylik. Bizga kerakmi o'sha domlarni qadam pul topayotganini bilish? Sizdan qarzi yo'qmi? Yo'q. Sizdan pul so'rab kelmayaptimi? Kelmayapti. Ishingiz bo'lmasin. Biroq bir boy olib ketgan bo'lsa, xursand bo'lib qo'y. Yo'q. Kim xursand bo'lmaydi? Qalbida marazi bor odam xursand bo'lmaydi. Hasadgo'y xursand bo'lmaydi. G'ibat va bo'xton. Siz bir odam haqida bir gapni gapirdingiz. O'sha narsa bor unda. U odam eshitdi, xafa bo'ldi. Masalan, bir odamni semiz dedingiz. U semiz. Bir odamni oriq dediniz, u haqiqatan oriq. Bir odam oq, bir odam qora. Siz unda bor narsani aytdingiz, shu so'zingizni eshitib xafa bo'lsa, shu g'ibat bo'ladi. Endi agar siz gapirayotgan narsa unda bo'lmasa, bu bo'xton bo'ladi. Demak, u odam haqida, uchinchi odam haqida, yo yaxshi gapni gapiring, bo'lmasa jim turing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi, "Yo Rasululloh, mal g'iba?" G'ibat nima ya Rasululloh? Rasululloh aytdilar, "Qola zikruka ahoka bima yakrahu." Birodaringni u yomon ko'radigan narsa bilan zikr qilishing. Qola rajulun, "Araita in kana fi akhi ma aqul?" Ko'rmaysizmi, agar men aytayotgan gap, men aytayotgan sifat, narsa shu odamda bo'lsa-chi? Qol in kana fihi ma taqul laqad ightabtahu. Agar sen aytayotgan narsa odamda bor bo'lsa, tahqiq, g'ibat qilding. Va in lam yakun fihi ma taqul faqat bahattahu. Agar sen aytayotgan narsa unda yo'q bo'lsa, unga bo'xton qilding. Palonchi oshnam semiz dedingiz, palonchi oshnam arvoq. O'zi shunaqa haqiqatni, lekin eshitib xafa bo'ladimi? Demak, shu g'ibat bo'ladi. Bo'xton nima? Bo'xton yo'q narsani aytishlik o'sha odam haqida. Hujjat dalilsiz, asossiz bir narsani nima qilishlik? Unga nisbat qilishlik. Mana g'ibat shunday og'ir gunoh ekan. G'ibat doim harommi? Doim mumkin emasmi g'ibat? Birodarlar, ulamolar 6 ta o'rinda g'ibat qilishlikka ruxsat berishgan. 6 ta o'rinda g'ibat qilishiga ruxsat berishgan. Mana eshitib turaylik. Biz qilayotgan g'ibatimiz mana shu 6 tadan birontasiga tushadimi? Birinchisi nikohlanishda. Sovchilikda. Bir odam sizga kelib falon haqida so'radi. Sizdan so'radi.
palonchi bizi kızımızga haridor bo'lyapti. Nima deysiz? O'sha haridor bo'layotgan odammi yoki o'sha uylanmoqchi bo'lgan yigitni aroqxo'rligini bilasiz. Zinokorligini bilasiz. Harom harishdan taqvo qilmasligini bilasiz. Shu o'rinda uni gapirsam g'ibat bo'lib qoladi deb turib, jim turishlikka haqqingiz yo'q. Shu yerda g'ibat qilish mumkin va kerak. E'tibor berish kerak bo'lgan narsa, so'ragan odamni o'ziga yana g'ibat qilasiz. Palonchi mendan palonchini so'rab keluvdi, shuncha g'ibat qilyapman deb turib, ko'chada g'ibat qilinmaydi. Kimga g'ibat qilinar ekan? So'ragan birodar, so'radingiz. So'ragan uchun aytayapman va nasihat ma'nosida shu yerda mumkin ekan, bu manaqa odam. Shunda mumkin. Ikkinchisi, sherikchilikda birov-birov bilan tijoratda sherik bo'lmoqchi. Ahmad Mahmud bilan biznes qilmoqchi. Ahmad kelib sizdan Mahmud haqida so'radi. Nima deysan? Siz bilasiz Mahmudni. Birodi haqidan qo'rqmasligini. Bilasiz 3-4 odamni kuydirib pulini bermasdan qochib yurganini. Shu yerda Mahmudni g'ibat qilsam bo'lmaydi deb indamay tursiz, gunohkor bo'lasiz. Shunda Ahmadni o'ziga aytasiz. Bu odam bilan sherik bo'lma, bu yomon odam deb. Birinchisi nima oldi? Nikoh. Ikkinchisi sherikchilik. Uchinchisi qazo, hukm ishida, mahkamada, sotda. Bir odamni ustidan shikoyat qilib qoziga arz qildingiz. Qozi chaqirdida o'tkizib, u odam yo'q. Nima qildi? Ayt menga dedi. Hozir aytsangiz g'ibat bo'ladi haqiqatdan. Ana qildi, mana qildi, mana qildi. Yo'q, gapirsam hozir g'ibat bo'lib qoladi desiz, bu noto'g'ri. Qazo ishida, sot, mahkama ishida g'ibat qilish mumkin. To'rtinchisi. Gunohga beparvo bo'lgan. Gunohni ochiq qilib yuradigan odamni g'ibat qilish mumkin. O odamma u farqiz qilmaydi, ochiq qilib yuradi. Masalan, gunoh qilayotgan odam ikki xilda. Gunohni yashirib qiladigan odam bor, gunohni oshkora qiladigan odam bor. Oshkora qilib yurgan odamni g'ibat qilsa bo'laveradi. Hammaga emas, yana o'yat ekanimizdek, ma'lum bir nima o'rinda, holatda, vaziyatda. Beshinchisi. Ramazon oyida ochiqchasiga ko'chada ovqat yeb yurgan odamni g'ibat qilsa bo'laverar ekan. O'sha zarur bo'lgan o'rinda. Oltinchisi, gunohini qilib, shu gunohni maqtanib gapirib yuradigan odamni g'ibat qilsa bo'laveradi. Demak, 6 o'rinda g'ibat qilishlikka ulamolar ruxsat berishdi. Birinchisi, nikohlanishda. Ikkinchisi, tijorat sherigida. Uchinchisi, qazo ishida. To'rtinchisi, gunohni beparvo qiladigan odammi? Beshinchisi, Ramazonda shunday ochiq oshkora ovqat yeb yuradigan odammi? Oltinchisi, qilgan gunohini gapirib nima qiladigan? Maqtanadigan odam. Musibat. O'sha qilgan gunohini gapirib turib, maqtanayotganda biz eshitib turganligimiz. To'xtang uka, to'xtang aka. Sizga hozir gunohingizni gapirib turib maqtanaman deyapsiz bizga. Uyatmaysizmi? Uyatmaysizmi gunohingizni gapirib? Birovni oldida Xitoyda narsasini Yaponskiyada o'tkazib olganidan faxrlanyapti. Nima qilib turibmiz biz? Ha, shu ustiroq odam ekansiz. Qoyil. G'ibat. Mana josli g'ibatni gaplashyapmiz. Bir holat bor, kishi g'ibat qilib gunohkor bo'ladi. Bir holat bor, g'ibat qilib munofiq bo'ladi. Bir holat bor, g'ibat qilib turib kofir bo'ladi, bir holat bor, g'ibat qilib turib savob oladi. Savob oladigan joyda mana o'qib berdim. 6 ta o'rinda g'ibat qilishlik kerak. Qilmasa gunohkor bo'ladi shu yerda. Endi g'ibatchi g'ibat qiladi, uni gunohligini bilib turib. Bu odam faqat gunohkor bo'ladi. G'ibat qildi, gunohkor bo'ldi. Ikkinchi holatda g'ibat qilayotgan odamga ati aytilmasa g'ibat bo'lmaydi degan gapni shovab turib, atini aytmaydi, lekin hamma bilib turibdi kim haqida gap ketayotganini. Bu odam munofiq bo'ladi. Faqat atini aytsa bo'ldi, yo'q, hamma aytib turibdi. Ishora bilan ko'rsatyapti, qo'li bilan ma'no deyapti, yo bir qandaydir bir jasadidagi bir narsaga ishora qilyapti-da, bilib turibdi. Kim haqida so'z ketayotganligini hamma bilib turibdi. Atini aytmayapman, men g'ibat qilmayapman desa bu odam munofiq bo'ladi. Endi kofir bo'ladiganini-chi? G'ibat qilib turib, bu g'ibat emas deydi. Bu sifat deydi. Eshitasizlar shu gapni. Bu g'ibat emas, bu sifat deydi. Biz eshitdik hozir. O'sha sifat unda bor bo'lsa, sen uni gapirganingda xafa bo'lsa, shu g'ibat dedik. G'ibatni g'ibat emas degan uchun, gunohni gunoh emas degan uchun u odam kofir bo'ladi. Odamlarda g'ibat qiluvchining oqibati agar tavba qilib dunyodan oxidan istig'for etmasa, Alloh kechirmasa, bu odamning oqibati jahannam bo'ladi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, bana İmam Müslim'den getirilen hadis. Abu Hurayra radıyallahu anh'dan, "Atadruna manil muflis?" dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muflis kim ekanligini bilasizlar mı? Muflis degani hiç nesası yok adam. Bizi tilda bankrot adam. Sahabalar, "Ya Resulullah, bizde muflis dirhamı ham, birobir matos ham bo'lmagan odam." dedi. Peygamberimiz aittiler, "İnnel muflise min ummeti ya'ti yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekatin." Katta hadis, manasını ayet bir oranı. Meni ümmetimden muflis bo'lgan odam şu ki, kıyamet günü de Allah Teala'nın huzuruna namaz bilen, roza bilen, zakat bilen keladi. Lekin onu sökken, bunu gıybet kigen, bunu tuhmat kigen, bunu kanun akızgen, bunu malını yegen. Şu onu, şu yani hakkını yegen adamları var. Onge, bana şu adamdan, bana o mazlumge, hakkı yiyen adamge, onu sahablarda alıp verirlerdi. Alıp verirlerdi, alıp verirlerdi, sahabları tüyeydi. Lekin hak darlar türüptü. Gıybet kılınge adamı hemşirada katarda türedi hakkını sorab. Sahabları koma geneden kendi yaptılar Resulullah. Bunların günahları yükletinledi ve dozakka girip giderdi. Allah da Allah kerim zat. Allah Azze ve Celle özüne hakkını yegen bosa bandası. Allah haklasa avf kıladı. Allah kerim zat. Lekin bandalar avf kumiydi. Bandalar keçirmiydi. Al-gaybatu aşaddu mine zina dediler Resulullah. Gıybet zinadan göre kattarağ günah. Gıybet zinadan göre kattarağ günah. Gıybet kılış oson. Zinada kılış kıyın. Çünkü zina için o barış gerek, pul sarflaş gerek, isteş gerek, topuş gerek. Kulası bari indi bu. Ama gıybette oturgen caizde bir din çıkımsız, ıssık soğuk parkı yok. Şimdi yapır orası. Gıybet elbette cemiyetke cüde katta zarar keltiradi. Şahslarga, fardlarga ham zarar keltiradi. Aileler buzuladı, Müslümanlar kuvveti ketadi. Adavat yine küdüre tarkaladı Müslümanlar ortasında. Endi bir kişi gıybet kıldı. Tövbe kılış için ne kıladı? Allah özün keçirgen, estağfurullah desep oldu mu? Bu yakşı. Öşe gıybet kıyan adamıdan varıp keçirin soruş gerek. Hususen ahli ilimler hakkında tilimizi tiyelik. Kattık fatva etedim mi? Yumuşak damla. Biz damlalarda yamanladı etmeyemiz. Kanaka bozuyam damla o. Köçede görsen, salam bir. Koru düğükü bozu, avar maşinası geçe etkizip koy. Eğer nanışıdan çıkıp gelirken bilse, o kalaşını torlap koy. Duasını al. Dip örgütemiz. Şunali mi? Palancı damlanı gıybet kıldınız mı? Barıp keçirin soruyor siz. Keçirin soruş kanaka buladı. Kayırda gıybet kıyken bozsa, şu yerde barıp durup, üzül izah etersiz. Bir üy adam içi de gıybetini kılıp kılıp türüp yalnız özünü köşede tapıp ben sizi palancıya da gıybeti koydum deseyiz bu keçirim soruşu götmeydi. Kelesiz boya gibi meclisken buradalar keçirmeyin palancıya manaka da gıybet kılıyordum. Şu benim yapmam hataydı. Bu natoriydi. O adam unakaması da değilsiz. Bu mesela gırramda doğru mu? 100 adam bir gıybet tıkıp koyup türüp ki yalnız özünden keçirim soruşuz. Nerede adam kabul kılması ki hakkı var. Borasan hemen aldı keçirim soruyorsan. Şunu demeyi seni keçiremen deydi. Şimdi şuna keçirim soruşluk, halatı göçüşlük şart mı? Kela zarar mı? Kereye mi şunası sizge? Şu palancının yamanlar sizge kereye mi de? Kereye mesela. Bala ol insan, minel insan. İnsanın balası, teleden. Akulu kavli hada ve astagfirullah li ve